Jinnimisan? Qanaqa qilib alohida yashaymiz? Dadamga nima deyman? Dadam bir zum tashlab ketamizmi? Hayotda rozi bo'lmaydi. Men ham aytmayman, dada, biz alohida yashamoqchimiz deb. Dadam o'zidan so'raymiz, hech qachon rozi bo'lmaydi. Dada, короче, biz alohida yashamoqchimiz. Nima deysiz? Mayli, ketaver. E. Kim bor? Uyda kimdir bormi? Hozir? Kim bor? E, baqirmang, e. Kim o? E, gazdan keldik, qarzlaring bor ekan. Ha, hozir dadam chaqiraman. E, men bir o'zim yashayapman, o'zim to'layman. Qancha ekan? 1,5 million. Yo'q, dadajon. Seni gapingga kirib arzimagan pulga issiqda ishlab yuribmiz. A, yuruvdik aniqda dadam pensiyasini yeb. Sal erkak bo'ling. Mustaqil hayot kechirgandan keyin qiyin bo'ladi-da. Mustaqil hayot emas bu. Dadamsiz hayot bo'lyapti bu. Ishlamayman men. Pul yo'q vaqti har oy щётка ham almashtirish kerak. Buni hojati yo'q. Bizda axir Biomed щётка lari bor. Biomed щётка lari sifatli va o'z holatini yaxshi saqlab qoladi. Eng asosiysi, hamyonbop. Endi har oy tish щётка almashtirishni hojati yo'q. Biomed to'g'ri tanlov. Zo'r ekan u, qayerdan olding buni? Dadingiz olib bergandilar. Dadam bizga doim yaxshisini tavsiya qilganlar. Dadajonim, sog'indim. Axiri qaytdik, dada, dada. Voy, o'zim. Nevarangiz xuddi o'zingizga o'xshaydi. Uydan ketganga bir hafta bo'ldi. Bolani qayoqdan topding? Bu haqida o'ylab ko'rmadingmi? Men qayerdan bilaman? Bola meniki edi, so'rab turishuvdi. Блять. Ты такой дерзкий, как пуля резкий. Да.